Aynı kunlarda Amudaryo tumanida eng ulug' eng aziz bayram mamlakatimiz mustaqilligining 33 yilligiga tayyorgarlik ko'rish va uni munosib nishonlash maqsadida izchil sa'y harakatlari olib borilmoqda. Asrlar osha shakllanib avloddan avlodga meros bo'lib kelgan milliy qadriyatlarimizdan biri bu ommaviy bayramlar oldidan yurtimizning har bir ovul va mahallalarida obodonlashtirish tadbirlarini tashkil etish hisoblanadi. Shu ma'noda Mang'it shahri va shahar atrofidagi mahallalarda, ko'chalarda atrof muhitni obodonlashtirish, ozodalikni ta'minlash maqsadida ko'plab ishlar amalga oshirilmoqda. Ushbu xayrli ishlarga keng aholi vakillari ham bosh qo'shgani ish unumini yanada oshirmoqda. Xususan Durunki mahallasida tashkil etilgan tadbirlarda mahalla ahli o'z xonadonlari atrofini tozalash, ariq va yo'l chetidagi o'tchimlarni chopib, daraxtlarning qurigan shoxlarini kesish kabi ishlarda faol ishtirok etmoqdalar. Aholining faol va samarali mehnatlari sababli xonadonlar oldidagi gulzorlar tozalanib, sarishta qilinmoqda. Atrofi yanada fayzli go'shaga aylantirilmoqda. O'zaro hamjihatlik, inoqlik asosida tashkil etilgan xayrli tadbirlar natijasida mahalla ko'chalari ozoda, shinam va obod holga keltirilib, ko'rkam qiyofa kasb etmoqda. Atrof muhitning yanada sarishta fayzli bo'lgandan nafaqat mahalla ahlining, balki mehmonlarning ham bahri dili ochilishi tabiiy. Xalq deputatlari Amudaryo tuman kengashi deputati Oybek Begimovga saylovchilar tomonidan bildirilgan murojaatlarga ko'ra, Durunki mahallasining Ahmad Yassaviy ko'chasida tabiiy gaz va elektr energiyasi ta'minotidagi kamchiliklar bartaraf etildi. Deputat Oybek Begimov tegishli soha xodimlarini jalb qilgan holda bayram arafasida mahalla hududida bir qator xayrli ishlarni amalga oshirmoqda. Ma'lum bo'lishicha, Ahmad Yassaviy ko'chasidagi aholini tabiiy gaz bilan ta'minlovchi quvurlarga fuqarolar tomonidan nostandart ravishda ulanishlar oqibatida ayrim nosozliklar yuzaga kelgan. Xususan, tayanch ustunlari belgilangan oraliqlarga o'rnatilmaganligi va yetarli darajada ta'minlanmaganligi sababli tabiiy gaz quvurlarida osilib qolish holati kuzatilgan. Amudaryo tuman gaz ta'minoti bo'limi xodimlari tomonidan ushbu kamchiliklar joyida bartaraf etildi. Bundan tashqari, aholi xavfsizligini ta'minlash, favqulodda holatlarning oldini olish maqsadida tuman elektr tarmoqlari korxonasi xodimlari tomonidan elektr ustunlari, elektr uzatuvchi simlar holati tekshirildi. Albatta, xonadonlarga, ijtimoiy obyektlarga elektr energiyasini uzluksiz yetkazish, aholi xavfsizligini ta'minlash soha xodimlarining asosiy vazifalaridan biri hisoblanadi. Obodonlashtirish tadbirlari davomida Durunki mahallasidan o'tuvchi asosiy yo'llarda ta'mirlash ishlari ham olib borildi. Xususan, yo'lning ta'mir talab qismiga asfalt qoplamalari yotqizildi. Aholi turmush darajasini yaxshilash va xalqni rozi qilish maqsadida olib borilayotgan ezgu tashabbuslar natijasida mahalla va ko'chalar qiyofasi tobora yaxshilanib, fuqarolar va transport vositalari harakati uchun yanada qulaylik yaratildi. Darhaqiqat, atrof muhitni obod etish xalqimizning betakror qadriyatlaridan biri hisoblanadi. Bu kabi tadbirlar chor-atrofni yanada obod, pokiza bo'lishida alohida ahamiyat kasb etishi bilan birga, odamlarda yakdillik, o'zgalarga ko'mak qo'lini uzatish, hamjihatlik, ahillik kabi fazilatlarning yanada kuchayishiga xizmat qiladi. Amudaryo tumani oila va xotin-qizlar bo'limi tashabbusi bilan Oqila ayollar harakati tashkil topganiga 2 yil to'lganligi munosabati bilan joylarda ayol qadriyatlar davomchisi shiori ostida ma'naviy ma'rifiy tadbirlar o'tkazilmoqda. Tumanning Dorman ovulida ham shu kabi tadbir tashkil qilindi. Tadbirda ovul fuqarolar yig'inida tashkil qilingan Oqila ayollar harakati a'zolari, ovulda yashovchi faol xotin-qizlar hamda nuroniy onaxonlar ishtirok etdi. Ayollar jamiyatning asosiy tayanchi hisoblanadi va ularning roli har bir millatning madaniy va ma'naviy merosini saqlashda muhimdir. Ular nafaqat oila davomchilari sifatida, balki milliy qadriyatlarni asrab-avaylash va ularni kelajak avlodlarga yetkazishda hal qiluvchi rol o'ynaydilar. Jamiyatda ayollarning o'rni va ahamiyati haqida gapirganda, ularning ta'lim olishi, kasbiy faoliyatda ishtirok etishi va jamiyatning turli sohalarida yetakchilik qilishi muhim ahamiyatga ega. Bu orqali ayollar o'zlarining bilim va ko'nikmalarini rivojlantirib, jamiyatning ijtimoiy-iqtisodiy taraqqiyotiga hissa qo'shadilar. Shuningdek, ayollarning ma'naviy va madaniy qadriyatlarini o'rganishi va bu qadriyatlarni yoshlarga o'rgatishi, ularni milliy va umuminsoniy qadriyatlar asosida tarbiyalashi jamiyatning barqaror rivojlanishi uchun nihoyatda zarurdir.
Ayol qadriyatlar davomchisi shiori ostida o'tkazilgan ma'naviy ma'rifiy tadbirda so'zga chiqqanlar shu masalada o'z fikr mulohazalarini bayon etdilar. Mana bugun bizning Dörmen ofisimizda ayol qadriyatlar davomchisi mavzusida tadbir o'tkazilayotir. Mana shu mavzuga mana shu ham qishloqlarimiz, bolajonlarimiz, ota-onalar barchasi ishtirok qilayotir. Bu mustaqil O'zbekistonimizning 33 yilligiga bag'ishlanib o'tkazilayotgan tadbir bilan mana shu O'zbekiston xalqini, Qoraqalpoq xalqini, Amudaryo tumani aholisi barchasini, qishloqdoshlarimni, hammasini, mahalla a'zolarining barchasini mana shu tadbir bilan chin qalbimdan samimiy muborakbod qilaman. Hamisha ishlaringizda rivoj bo'lsin. Yurtimizning tinchligini, yerimizning obodligini mana shunday tadbirlarning ko'p-ko'p bo'lishini, farzandlarimizning yetuk inson bo'lib, yangi O'zbekistonga o'zlarining hissasini qo'shlarini tilab qolaman. Ayol qadriyatlar davomchisi deganda, chunki mana shu ayol dunyoga kelgan yangi farzandni to'g'ri tarbiyalab bilsa, bizning jamiyatimiz yuksaladi. Bizning jamiyatimizda rivojlanish bo'ladi. O'zbekistonimizda, tumanimizda, mahallamizda barchasida mana shu ayollarning hissasi ko'pdir. Chunki ayol hamisha qadim-qadimdan oila boshlig'i bo'lib kelgan bo'lsa, bundan keyin ham mana shu oilada qanchalik yetukli farzandlar yetishib chiqadigan bo'lsa, mana shu ayol bizning qadriyatlarimizni davom ettirib boraveradi. Chunki qanchalik elimizda ma'naviyatli, ma'rifatli insonlar ko'payar ekan, bizning jamiyatimiz hamisha oldinga qarab yuksaladi. Bizning mana shu tadbirimizda shu eskidan kelayotgan urf-odatlarimizdan alla aytish marosimi, lachak o'rash marosimi, mana shuni biz mana shu kichkina farzandlarimizga, kelinlarimizga, mahalladoshlarimizga ham ko'rsatib berdik. Aytish joizki, jamiyatda yangi ma'naviy makon yaratishda xotin-qizlarning faolligini qo'llab-quvvatlash, farzand tarbiyasi, oila, xotin-qizlar ma'naviyatini yuksaltirishda jamoatchilikka eng avvalo yoshlarga tarbiyaviy ta'sir ko'rsata oladigan obro'-e'tiborli va katta hayotiy tajribaga ega bo'lgan faol va tashabbuskor ayollarning sa'y-harakatlarini birlashtirish uchun zarur shart-sharoitlar yaratish maqsadida 2022-yil 8-avgust kuni Vazirlar Mahkamasining Oqil ayollar harakati faoliyatini tashkil etish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarori qabul qilingan edi. Ushbu qaror bilan tasdiqlangan Oqil ayollar harakati to'g'risidagi namunaviy nizomga ko'ra, harakatning asosiy vazifalari jamiyatda yangi ma'naviy makon yaratish, ezgu g'oyalar, milliy qadriyatlar, urf-odatlar, muqaddas an'analarni singdirishga qaratilgan tizimli targ'ibot-tashviqot ishlarini olib borish, mahallalarda oilalarni mustahkamlash, farzand tarbiyasida ota-onaning mas'uliyatini, ibratli ota-ona bo'lishning ahamiyati, ma'rifatli jamiyatni qurishda ma'rifatli onalarning rolini keng targ'ib qilish. Shuningdek, ayollar, ayniqsa yosh qizlarda oilaga va vatanga sadoqat, fidoilik, tashabbuskorlik tuyg'ularini singdirish, odobli qiz va ma'rifatli ona qiyofasini shakllantirishga qaratilgan chora-tadbirlarni amalga oshirish, farzand, ayniqsa qizlar tarbiyasi, oila, onalar ma'naviyatini yuksaltirish, oilalarda kitobxonlik, mutolaa madaniyatini targ'ib etish, o'zaro mehr-oqibat va hamjihatlikni shakllantirish ham harakatning asosiy vazifalari sirasiga kiradi. Har bir ovul va mahalladagi harakat a'zolari ushbu vazifalar bilan birgalikda yoshlar o'rtasida oilaviy huquqiy munosabatlar, oilaviy hayot psixologiyasi, oila iqtisodi va byudjeti, reproduktiv salomatlik asoslari, ma'naviy axloqiy qadriyatlarga nisbatan hurmat ruhida bo'lish masalalarini hamda oila muqaddas tushunchasini keng targ'ib qilish, xotin-qizlarning mamlakatda amalga oshirilayotgan islohotlarga daxldorlik hissini oshirish, ularga qabul qilinayotgan qonunchilik hujjatlarining mazmun-mohiyatini xalqchil tilda tushuntirish ishlariga ham munosib hissa qo'shib kelmoqdalar. Mustaqillik bayramimiz qutlu bo'lsin. Mana bu ayol qizlarning mustaqillik bayrami an'ana o'tayapti. Qadimgi an'analarni tadbirda ko'rsatayapmiz. Mana men Sabirova lachak o'radim. Mana Ella aytdi. Mat Muratova lana o'qituvchilar. Mana bu qatnashdi, aktiv qatnashdi ayol qizlarimiz. Mana bu bayramda bog'chaning jajji farzandlari yaxshi o'yin ko'rsatdi. Tadbirimiz tun chiroyli, ko'ngilli bo'lib o'tdi. Mana bu tadbirni tashkil etgan yil savetimiz Ravshan og'a katta rahmat aytaman. Yo'ldosh O'rozboyev jamoa xo'jaligida shunday tadbirlar hamisha tez-tez bo'lib o'tadi. Mana bu prezidentimizga shuncha erkinlik berib qo'ygani uchun kattadan-katta rahmat aytaman.
Mənə bu xalqımız yaxşı demaldı, quandı, körüb. Mənə şunday bayramlar həmişə bol avursun deyən tərəkdaşlamal. Kətlərə uzaq ömür, kiçiklərə kətsəm oluş üçün vaxt saadət kiliməz. Həmişə şunday yaxşı bayramlar ötkəzə örgəşlər. Tumanın Qılçboy ovulda ham şu kəbi tadbir təşkil qılındı. Tadbirda hududdagi madaniyat markazi, maktabgacha ta'lim tashkilotlari tarbiyalanuvchilari hamda maktablar o'quvchilari ijrosida vatan, onalik va bolalik tuyg'ulari, tinchlik va osoyishta yurtda baxtiyor yashash tavqi tarannum qilingan qo'shiqlar kuylanib, raqslar ijro qilindi. Ko'rgazmalarda esa ota-bobolarimizdan, momo-buvilarimizdan meros bo'lib kelayotgan qadimiy urf-odat va an'analarimiz aks ettirilib yig'ilganlarga namoyish qilindi. Yuqoridagi nizomga asosan tuman oila va xotin-qizlar bo'limi ham mahalla darajasida harakat faoliyatini muvofiqlashtirib, mavjud muammolarni bartaraf etish va ish samaradorligini oshirish choralarini ko'rib kelmoqda. Bo'lim mas'ullari mahallalardagi vakillarga harakatni samarali tashkil etish bilan bog'liq metodik tavsiyalar berib, mahallalardagi faol va tashabbuskor ayollar uchun o'quv kurslari, davra suhbatlari va ijobiy tajribalarni ommalashtirish bo'yicha boshqa tadbirlarni tashkil etib kelmoqda. Qilchboy ovulda 15 nafar faol va tashabbuskor ayollardan tashkil topgan harakat faoliyatini ham samarali deya baholash mumkin. Harakat a'zolari mahallada xonadonbay manzilli chora-tadbirlarni ishlab chiqib, mahallada oila vakillari va xotin-qizlar o'rtasida ochiq muloqotlar, davra suhbatlari va boshqa tadbirlarni o'tkazishda faollik ko'rsatmoqda. Bundan tashqari harakatning asosiy vazifalari bo'yicha mahallalarda mavjud muammolarni bartaraf etish va ish samaradorligini oshirish bo'yicha takliflar tayyorlab, tegishli joylarga taqdim qilib kelmoqda. Shuni alohida ta'kidlash joizki, milliy qadriyatlar nafaqat milliy an'analar va urf-odatlarni saqlashda, balki yosh avlodning ma'naviy kamolotida ham katta rol o'ynaydi. Milliy qadriyatlarning o'ziga xos xususiyatlari va konseptual g'oyalari jamiyatning turli sohalarida, jumladan ijtimoiy, axloqiy va madaniy ma'naviy jarayonlarda ham o'z aksini topadi. Bu qadriyatlar shaxsiy va milliy darajada insonlarning hayoti, turmush tarzi, tili, madaniyati va ma'naviyati bilan chambarchas bog'liq bo'lib, ular komil insonni tarbiyalashda muhim omil sanaladi. Umuman olganda, milliy qadriyatlar va ayollarning jamiyatdagi roli o'zbek madaniyati va ma'naviyatining boy va rang-barang tarkibiy qismlaridan biridir. Va bu borada davomli ishlar olib borish, ularni asrab-avaylash va rivojlantirish zarur. Ayol qadriyatlar davomchisi shiori ostida o'tkazilgan ma'naviy ma'rifiy tadbir ham bu boradagi ishlarning mantiqiy davomi bo'ldi. Milliy qadriyatlar yoshlarning ma'naviy kamolotida, shaxs sifatida shakllanishida va jamiyatdagi o'rnini topishida muhim ahamiyatga egaligi bois, ta'lim muassasalari, oila va mahalla kabi institutlar milliy qadriyatlarni yoshlar ongiga singdirishga alohida e'tibor qaratishlari kerak. Bu jarayonda urf-odatlar, an'analar va ma'naviy meros yoshlarning o'zlikni anglashi va jamiyatda faol ishtirok etishi uchun zarur asoslarni shakllantiradi. Bu kabi tadbirlar tumanning boshqa ovul va mahallalarida ham davom etadi. Mana bugun bizning mahallamizda milliy qadriyatimizni eslab, ayollarimizdan etib o'tganlarni eslab, mana ko'rpa, to'shak tigib ko'rib turchilar. Yoshlarga o'zlarimizdan ne qilib qoldiryotirmiz, uyratyotirmiz bularni, milliy qadriyatlarimizni, qadimdan kelgan urf-odatlarimizni yoshlarga uyratyotirmiz. To'ylarda ko'rpa, to'shak tigish ishlarini mana ulli odamlar yoshlarga ko'rsatyotir. To'ylarda yaxshi niyat etib, yoshlarga bo'lsin deb tigiladi bu narsalar. Mülk bo'lsin deb, qarilardan eslatma bo'lsin deb tigiladi bu narsalar. Bu ko'rpa to'shakda tikkanda qarilar tilak tilab, 2 yosh baxtli bo'lsin, uzoq umr ko'rsin, ulli qizli, uvali juvali bo'lsin, bizlarning yoshimizni bersin deb niyat etib tigiladi ko'rpalarimiz, to'shaklarimiz. Mahallamizda ayol qadriyatlari davomchisi shiori ostida tadbir o'tkazilmoqda. Tadbirda mahallamizning faol ayollari faol ishtirok etishdi. Yuksak ma'naviyatli xalqimizning diltortar musiqalari, ularga mos raqslari, qadriyatlari avloddan avlodlarga yetib kelmoqda. Mana shu qadriyatlarni yosh avlodga yetkazib berishimizda mana shunday tadbirlar muhim o'rin tutadi.
Бүгінгі тәдбір махалламызда зор көтеріңкі рухта өткізілмақта ки, бұндан яшларымыз хам, кексалар хам, барча мамнун ва хурсанд. Біз мана шундай тәдбірлерінің өткізілішіні, жамоатчилікте шундай тәдбірлерінің мунтазам болып тұрышыны тарафдарымыз. Чүнкі юртымыз тынч, асманымыз мусафа болсын. Мана шундай тәдбірлер юрты тынч, асманымыз мусафа юртке ярашады. Аял бар ки, юртке кірмасы ғам. Аял бар ки, гүзелдір алам. Аяллар бар, асуда жахан, аял өзі, ең ұлық инсан.